qolgan kunimiz obed payti. Yeb qo'ydingmi to'la qo'y kafemizga xush kelibsizlar. Bizga qozon kabob, 2 tiktok kilogramm bo'ladi. Shashlik 4 olib kelaverasiz. Qiyma alohida, kuskovoy alohida. Norin 5 barmoq ham bo'lsa yomon bo'lmasdi. Ovqat kelguncha mastir ichib turamiz. Ichishga nima olib keling? Sharbat, kompot, bitta bezgaz, gazli, Salatami aytasizlarmi? bitta chiroqchi, bitta tuzlama, bitta achchu, свежий salat, мужской kapris, женский kapris, средний kapris, Sezar, Napoleon и bitta Mbappe olib kelaverasiz. Lamin Yamal. Non yeysizlarmi? bitta qora qilib olib kelaverasiz. Chiroyli qilib kesib, asarpi qilib, bo'sh joyxonasini stolda suv hammasini gazli bezgaz qo'yib tashlaylik. Oyni o'rtalariga kelib, Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Siz yaxshimisiz? Har doimgidek qozon kabob, manti, mastava, shashliklardan olib kelingmi? Bizga shashlik. Bitta. Bittada? Bittadan emas, bitta. Yarimta qilib yeymiz. Nonchi? Bitta. Yo'q, yarimta. Yarimta qilib yeymiz. Har doimgidek Sezar, Napoleon, tuzlangan svejiy. Nima salat yeylar? Ya, salat olib kelib ovorib bo'lmaydi. Bizga o'sha piyozni parak to'g'rab olib kelsangiz bo'ladi. To'g'rimi? Sep qo'yasiz ustiga. Uksus ham sep qo'yasiz. Ichishga maxito, apelsin, gazli bezgaz va boshqa bijildoq suvlar. Ya nima qilasiz? Tomog'ini og'ritib, shirin bo'lishi mumkin, muzdek bo'lishi mumkin. Undan ko'ra bizga ko'k choy olib kelasiz. Sizlar choy ichasizlar? Sal ilo'roq bo'lsa ham mayli. Qolib ketmagan bo'lsa bo'ldi. oyni oxirgi kunlarida Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kartoshkali somsa bormi? Bizda somsa yo'q. Voy. Kim bu kartoshkali? Oyda boshida gaplashamiz hali.